Tursun aka, tuzukmisiz? Qalaysiz? Qishloqlar tinchmi? Nima yangiliklar? Jamila, Toshkentga kelib shunchalik o'zgarib ketdingmi? Ayam sen bilan ko'rishishimni aytgandi. Mana bittachivoz. Yuring, man sizga Toshkent kimligini ko'rsatib yoqaman. Nimani ko'rsatasan? Toshkentni kimligini de tushunmayapsizmi nima? Qayerdan olding bu gapirishni? Ketdi, ketdi, ketyapmiz de. Voy, o'lay. Qanday yoqyaptimi sevimim qishloqdagi tengdoshim? Zo'r ekan, yoqdi menga. Yur, rost kelib qolsa, man senga choy poy qilib bora qolay. Enangni o'g'limanmi sanlaysan? Yur. Yura qoqing. Toshkentchani qachon yodlading? Uxlayotganda yodladingmi? Chala yodlabsan. Nima deb o'tyapsiz? Kimdir biza qarab qo'ydimi? Jamila, hech piching olmayaptimi? Zo'r qilib gapiryapsan. Ha? San toshkentchani eshitib, men uyalib ketyapman. Iltimos, gapirma. Ayni biz o'rganib qolganmiz-da. O'li. Voy, Jamila meni liqillabdi-ku. A bu pampusha-da, bunaqasini faqat Munefdan topasiz. Ani Muqimiy ko'chadagimi har xil shirinliklar sotadigan? A bu ikkinchi filialida Suimunga ochilgan. Zo'r ekan, qani yeb ko'raychi. Muncha zo'r bu, muncha yumshoq. A bu paxtadek bulutga o'xshaydi-da, dundiqqina. Jamila, Toshkentga kelganingga necha yil bo'ldi? U hafta payshanba kuni keluvdim. Tez seni olib ketayda qishloqqa. Bo'lmasam bo'lka Toshkentchaga yangi lug'atlar qo'shyapsan. Tirilinglar. O'zingcha. Qatga deguncha? Qatta. Qatta demaydi, qatga deydi. Qatga. Garang, ha.